Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Juravli degan yangi aroq chiqqan. O'shandan olib kel, dedi muloyim ovozda. Hamda qo'lidagi semiz papkani Shohruxga uzatdi-da, men oshxonaga unnay deya ortiga qaytdi. Shohruh xuddi ertaroq ko'z yugurtirib chiqmasa birov tortib olib qo'yadiganday, shosha-pisha papkani ochib, tartib bilan taxlangan qog'ozlardagi ajib-uchi harflarda bitilgan so'zlarni hijjalab o'qiy boshladi. Vitaliy Timofeyevich Kazakov falon yilning falon sanasida tug'ilgan. Otasi urushda o'lgan. Onasi avvaliga hamshira bo'lib ishlagan. So'ng noma'lum sababga ko'ra ishdan ketgan. Erkaklarning ko'nglini ovlash bilan shug'ullangan va hokazo. Shohruxga bular umuman qiziq emasdi, lekin u birorta so'zni ham qoldirmasdan o'qirdi. Sababi unga zarur bo'lgan ma'lumot qolib ketishi mumkin. Bora-bora qiziqishi ortdi. Chunki Vitaning otasi hayotligi haqida yozilgandi. Shohruh xayolan hisoblab chiqdi. Vita Timofeyevich ko'rinishidan 50lardan oshganga o'xshardi. Agar uning otasi urushda o'lganida, u 40-yillarda tug'ilgan chiqardi. Demak, uning otasi urushga bormagan. Vita Timofeyevich ham keyinroq tug'ilgan. Shohruh ishni o'qishga, mulohaza qilishga shu darajada berilib ketdiki, Mariya xolaning bir necha marta xonaga kirib chiqqanini sezmay ham qoldi. Bu orada Aleksey amaki ham g'izillab do'konga borib keldi. Keltirgan matohini stol ustiga to'q etkazib qo'ydi. Ana shundan keyingina Shohruh boshini ko'tardi. Boplagan ekanmanmi? So'radi yuzida bir olam quvonch bilan Aleksey amaki. Shohruhning xayolida hali ham Vitaning qilmishlari hujg'on o'ynayotgani bois jilmaya olmay boshi bilan Aleksey amakining gapini tasdiqladi. Mariya xola pishirib kuydirgan taomini stol ustiga qo'ygach, yana ichkilikbozlik boshlanib ketdi. Oradan ko'p o'tmay, chol va kampir butunlay mast bo'lib qoldi. Shohruh ketishga ijozat so'raganida, ikkisi ham qo'lini siltadi. Papkani qo'ltiqlab uyiga kirgan Shohruh, yulduzni tund qiyofada ko'rib boshqa xonaga o'tdi va mutolaasini davom ettirdi. U Aleksey amakining haq ekanligiga amin bo'ldi. Chindan ham Vita Timofeyevich yashab o'tgan umrni butun boshli kitob qilsa bo'larkan. Albatta, bunda bosh qahramon obrazi salbiy bo'lib chiqar edi. Shohruh ushbu fikrga kelganida papkaning yarmini o'qib bo'lgandi. Soat millari esa tungi birga yaqinlashgan, yulduz bir marta uxlab turishga ulgurgandi. U uyg'onib, yonidagi bolishda Shohruhni ko'rmagach hayron bo'ldi. Yostiqni qo'li bilan siladi. Muzday bundan chiqdi er yotmagan. Ehtimol arazlaganidan boshqa xonada uxlayotgandir degan xayolga borgan yulduz yupqa tungi xalatini yelkasiga ilib qo'shni xonaga chiqdi va g'alati manzaraning guvohi bo'ldi. Shohruh muk tushib o'tiribdi. Yonida bir talay qog'ozlar sochilib yotibdi. Qaysidir yozuvchi qoralamasiga qattiq berilgan, shuning ustida ishlayapti go'yo. Uning xayolini bir daqiqaga ham bo'lib bo'lmaydi. Ijod to'xtaydi. Ilhom Parisi qochib qoladi. Undan keyin ijodkorning alami keladi. Jahli chiqqanidan bezovta qilganini so'kib beradi. Yulduzning uyqusi butunlay o'chgan edi. U uxlab turgach yanada go'zallashardi. Hozir ham jamolini ko'z-ko'z qilib jilmaygancha bir-bir bosib, eriga xalaqit bermaydigan tarzda yurib, Shohruxning yoniga borib sekin o'tirdi. Erining sochini siladi. Yigit cho'chib tushdi. O'girilib yonida yulduzni ko'rdi. Uxlamadingmi? So'radi ko'ngli xotirjam tortgach. Toliqmadingizmi? Dedi yulduz uning savoliga javob bermay. Soat necha bo'ldi? So'radi Shohruh ham xotinining savoliga savol bilan. Alla mahal, nega uxlamading o'zing? Uxlab bo'ldim. O'zingiz nimalarni o'qib o'tiribsiz? Shohruh qizargan ko'zini uqaladi. Keyin qulochini keng yozib kerishdi. Vita Timofeyevich haqida ma'lumot topdim. U meni o'zicha yo'q qilib yubormoqchi. Ko'ramiz, uning karomati nima bilan tugarkin. Vita Timofeyevich haqida hamma narsa albatta yulduz uchun ham qiziq edi. Chunki Shohruh ikkalasining keyingi hayoti u bilan bog'liq bo'lib qoldi. Lekin hozir Shohruhning ko'zi qizarib ketganini ko'rib ichi achidi. Vaqt bemalol paytda odam o'zini qiynash shart emas. Bugun bitirishga ulgurmasa, ertaga oxirlatar. Shu bilan hech nima o'zgarib qolmaydi. Yuring endi damingizni oling, dedi yulduz Shohruhning yuzidan bo'sa olarkan. Qolganini ertaga davom ettirasiz. Shohruh
yulduzni xuddi birinchi marta ko'rayotganday kipriklarini pirpiratib qaradi. Har daqiqa g'animat. Bir ishni boshladikmi, oxirigacha yetkazib qo'yishimizga to'g'ri keladi. Yo'qsa, chala qolgan narsaning orqasidan omadsizlik bo'y cho'zadi. Yaxshisi achchiq kofe damlab berginda o'zing uxlayver, deb shohruh qog'ozlardan birini qo'liga olib o'qiy boshladi. Yulduz qahva damlash uchun ketdi. Boshqa iloji ham yo'q edi. Kichkina chashkaga qaynagan suvni quyayotganida miyig'ida kuldi. Tavba, o'yladi u. Erkak zotiga ozgina past ketsang, darrov xo'jayinlik qilishga o'tib oladi-ya. Shohruh qahvadan bir xoplab qo'ydi-da, tag'in mutolaaga berildi. Yulduz esa avval divanga o'tirdi, so'ng cho'zilib yotdi. Birozdan keyin uxlab qoldi. Tong endi bo'zarayotgan mahal Shohruh o'zi qidirgan narsasini topdi. Boshini ko'tarib, nihoyatda qizargan, toliqqan ko'zini yumdi. Padar la'nati, ana endi qo'lga tushding. Oldimda mushukday miyovlaysan. Dumingni likillatib turasan itday. Endi men senga popsa qilaman. Endi men seni bo'g'aman, dedi pichirlab. O'ldir, dedi Rano alamdan titrab. Sen hayvon bilan yashagandan ko'ra o'lib ketganim afzal. Shoshma, dedi rangi oqargan Buron. Shoshma, men hech kim bilan kelishganim yo'q. Bolalaringni, xotiningni o'zim uyinga olib borib qo'ymoqchi edim. Shu yerga kelganini yaqinda bildim. Rosa urishdim. He-he, deya hiringladi G'aybullo. Zo'r kelsa yalanarkansan-ku. Voy boyvachcha, pulning quliga aylanadi deb o'ylaganmiding? Men senga ment emasman, mulla jiringa oshiq bo'ladigan. Urishganmish, o'zi oborarmish. Quloqqa lag'mon osma. Nima qilayotganingni yaxshilab o'yla. Umring qamoqda chiriydi, dedi militsionerlardan biri uni qo'rqitish uchun. Qamoq, deb G'aybullo pichoqni Ranoning ko'ksiga qattiqroq bosdi. Tiq uchi ayol terisini ozgina kesdi. Biroq Rano baqirib yuborishdan tiyilib, tishini tishiga bosdi. Ko'zidan yoshi duv-duv oqaverdi. Dadajon, deya tiz cho'kdi Ranoning kichkina qizi. Oyimni o'ldirmang. Ularning o'rniga meni o'ldiring, dadajon. Oyjonimning ayblari yo'q. Biz qochib keldik. Avval oyingni so'yaman. Keyin bitta-bittalab senlarni tig'dan o'tkazaman, itemganlar, deb o'kirdi G'aybullo. Uning ovozi erkak shoda ayolning chinqirishiga o'xshardi. Aka, dedi militsionerlardan biri. Siz bilan bunaqa kelishmagandik-ku. Bolalaringizni kelishuvini birinchi bo'lib senlar buzdilaring, marazlar. Ana buning puldorligini bilib, darrov tanish bilishchilikka o'tib oldinglar, dedi G'aybullo pichoq ushlagan qo'li bilan Buronni ko'rsatib. Bilaman, hozir men manava manjalaq singlisini qo'yib yuborsam, hamma narsadan ayrilaman. Aybdor qolib, mening o'zimni oborib qamaysizlar. Lekin chuchvarani xom sanabsizlar. Men sizlar o'ylaganchalik gol emasman. U gapini tugatar tugatmas, Ranoning kichik qizi oyi degancha shilq etib yiqildi. Bolasining ag'anayotganini ko'rgan ayol qizim deb baqirib yubordi va jon holatda erining pichoq tutgan qo'lini qayirdi. Voydod, o'kirib yubordi G'aybullo. Shu payt qars etgan ovoz eshitildi va uning panjalari orasidagi pichoq yerga tushib ketdi. Erining changalidan chiqqan Rano yugurib borib qizini bag'riga bosdi. Militsionerlar singan qo'lini ikkinchisi bilan ushlagancha faryod qilayotgan G'aybulloga tashlanishdi. Biroq ular bir necha soniyaga kech qolishgandi. Buron oldinroq harakat qilib, kuyovining yoniga yetgan va basharasiga quloqchaklab musht tushirgandi. Aksiga olib, G'aybullo aynan singan qo'li bilan yerga yiqildi. Og'riq battar kuchayganidan joni chiqib ketayozdi. Militsionerlar yana hezlanayotgan Buronning yo'lini to'sib, go'yo o'lim bilan olishayotgan G'aybulloni ikki yonidan suyab ko'chaga sudrashdi. Onaning silab siypalashi, o'pichlari, issiq bag'ri qizaloqni o'ziga keltirdi. U ko'zini ochdi-yu, "Oyjon!" deb yig'lab yubordi. Oradan yarim soatlar o'tib, hammayoq tinch edi. Biroq hali ham barchaning ko'ngli xijil edi. Hali hamon bo'lib o'tgan voqea ta'siridan qutula olishmagandi. Shunday esa-da Farangiz ona bolalarning, erining ko'nglini olishga intila boshladi. Choy damladi, ovqatga unnadi. Dasturxon yozish asnosida Ranoning qizlari oq ko'ngil, hamma ishning uddasidan chiqa oladigan shirin so'z ekanligini aytib maqtadi. Birozdan so'ng ancha o'zini bosib olgan Buron ham bu maqtovga qo'shildi.
G'aybulloning befarosatlarcha qilgan qilig'i haqida birov og'iz ochmadi. Lekin Buronning boshiga boshqa bir tashvish kelmoqda edi.